Ballimaniya. Kutilmagan voqealari, balki o'ziga xos yangi texnik taqdimlari bilan ham tomoshabinni hayratga solmoqda. E'tiboringizda Ballimaniya. Sunil Shetty. Bu aktyorni siz yaxshi taniysiz. Boshida bu yigit yaxshigina tillarga tushgan, sarmoyasi bilan maqtana oladigan tadbirkor edi. Lekin kutilmaganda Sunil Shetty kino olamiga mahliyo bo'ldi va o'zini Bollivudda sinab ko'rishga ahd qildi. U ekranda ham muvaffaqiyat qozondi. Qarangki, bugun asta-sekinlik bilan Hindiston kino sanoatida Shettylar paydo bo'la boshladi. Sunilning qizi Atiya Shetty 2015-yilda katta kinoga qadam qo'ygandi. Bugun uning o'g'li Ahan Shetty ham aktyor sifatida maydonga chiqdi. Rejissor Milan Lutriya o'zining Tadab kino kartinasida aynan Ahanni bosh rolda ko'rishni istadi. Kartinada shuningdek Tara Sutariya, Sikander Kher va Svati Kapurlar ham asosiy obrazlarda namoyon bo'ladi. Filmda Sunil Shetty ham ikkinchi darajali rollardan birini ijro etadi. Ma'lumotlarga ko'ra, ushbu loyiha joriy yilning sentyabr oyida katta ekranlarga chiqishi kutilmoqda. Ajay Devgan. Bollivudning ko'zga ko'ringan aktyor va prodyuseri. So'nggi yillarda uning ishtirokidagi kartinalar nafaqat Hindistonda, balki dunyoning ko'plab mamlakatlarida ham shuhrat qozonmoqda. Joriy yilning 11-avgustida Ajay Devgan ishtirokidagi navbatdagi film katta ekranlarga chiqadi. Rejissor Abhishek Dudhayanning Buxuch Hindiston g'ururi kartinasi vatan va vatanparvarlar haqida. Kartinada bosh rollarni Ajay Devgan bilan birga Sanjay Dutt, Sonakshi Sinha, Nora Fatehi, Mahesh Shetty kabi mashhur hind kino yulduzlari ijro etadi. Film Hindistonning yaqin tarixida bo'lib o'tgan voqealar asosida suratga olindi. Siddharth Malhotra rejissor Vishnu Vardhanning Shershoh kartinasida bosh rolni ijro etdi. Film prodyuseri Karan Johar. Shu o'rinda loyihaga 2018-yilda qo'l urilganini alohida ta'kidlash lozim. Karan Johar Hindistonning mashhur harbiysi, kapitan Vikram Batraning hayotiga qiziqib, uni o'rganadi va natijada aynan mana shu shaxs haqida film olishni aytadi. Bosh rolni prodyuser hech ikkilanmay Siddharth Malhotraga ishondi. Kartinada janob Malhotra ikki obrazda namoyon bo'ladi. Vikram Batra hamda Vishal Batra. Bosh rollarning yana biri aktrisa Kiara Advaniga berildi. Suratga olish ishlari asosan Hindistonning Chandigarh, Palampur, Kargil Laddakh hamda Kashmir kabi hududlarda bo'lib o'tdi. Aslida loyiha 2020-yilning 23-oktyabrda premyera qilinishi kerak edi. Ammo pandemiya sababli taqdimot qoldirilgandi. Ijodkorlar ayni kunda Shershohning taqdimotini joriy yilning 12-avgustida bo'lib o'tishini rasman ma'lum qildi.